السلام عليكم مجلس بلا عرضو بخير تشتم الله يخير سر اخبار الخام جالم جانش قسيم انا خدا خالص سال اولاد او طول ديك اوزبكستان ريسبوليك اس بريزدنت مانا قايت تاين لاندل اوزدر سال لاندل اندى مانا شو يوسن دا مانا جاپن بولاد شو حكومران پارتيا دا پاتا گاما اوال نايت داما شو ليبرال ديمقراتيك پارتيا سنة اوزن şu uzun goyalarını sürüştü, çerçeve yaptı. Bana akıtan kayıt takliflerini mi, nime dur, nime indi bilmedim. Şunlar seni gepirip çıkan ekanı, indi bunu yozgan ekan, o şunlar seni kuydum. Muhakkem elege sabah böyle yaptı, doğrusu gap. İndi ben şu yüzünde bu narsanı gepirmokçuma. Bana Özbekistan müstakil bugünü 30 yıl buptu. İndi bu degan gap bizni eng katta şu bizni şu ajdodlarimiz erişgan narsa, ajdodlarimiz bunun için jonini berdi, jonini fido qildi, qancha qanchasi qatag'on bo'ldi, qancha qanchasi o'tib tashlandi, o'ldirildi. Shundan keyingina bular mana mustaqil bo'lganimizdan keyin ko'p oqlanib, boshqa bo'ldi. Endi to'ydan keyin paxtani, qinani deyiladi. Shunga men nima demoqchiman? Mana real holat ko'taylik. SNG davlati o'sha SSR parchalangandan keyin, SSRni parchalangandan keyin urus qulli, oldindan aytib qo'yaman, urus qulli qarshi bir fikr bildirish hojati yo'q. Men chunki bu yerda O'zbekiston Respublikasini mustaqil xalqini bir tarafini olish tomonidan gapiryapman. Mana o'zingiz o'ylab ko'ring. Qaysi davlat o'sha qoldi, misol uchun SNG tizimida qoldi. Qirg'iziston qoldi, Qozog'iston qoldi, misol qilib aytaman sizga. Armaniston, endi mana qaysi o'sha davlat gurkirab zo'r bo'lib ketdi. O'sha 30 yil avval qanaqa bo'lingan bo'lsa, o'sha SSR davrida xuddi shundayligicha qolyapti. Shundayligicha o'sha korrupsioner davlatligicha o'shalar qolyapti barchasi. Korrupsiya, xalqi norozi, ko'ryapmiz ijtimoiy tarmoqda boshqa. Endi bizda mustaqillikni qanaqadir to'g'risiga baribir bir 30%dan oshiqroq bir mustaqilligimiz bordi. Shunga mana bizni xalqdan, xalqimizni, davlatimizni butun dunyo tanidi. Lekin mana hozirgacha o'sha o'zimizni mana shunday haligi hukmron partiyalar, lider partiyasini bir harakati bilan haligacha biz to'liq o'sha boshqa davlatlar bilan hamkorlikni qila olmayapmiz. Nimaga? Hali ham biz o'zimiz intilishimiz bor, shunaqa partiyani tomonidan intilishimiz bor, yana o'sha SNG davlatiga aylanish, yana o'sha SSR tizimini qayta tiklashga mustaqil bo'lib bo'ldik. 30 yil bo'ldi. Qaysi davlatda mana ko'ring. Endi rivojlanish bor demoqchiman-da, mana O'zbekiston hozir rivojlanyapti. Qancha-qancha qurilishlar, boshqalar. Endi buni hammasini mehnatini tagida xalqning mehnati turibdi. Bu endi xalq nomidan yana o'zingiz ish ko'ryapsizlar. Shu aktam hayitib endi xalq nomidan ish ko'rish deb nomladim-da bu maqolani. Ko'rsatdim ham, bordik. Xo'p, joylarni ko'rdik deylik. Qani turizm, hammasi majburiy bo'lyapti. Boryaptimi o'sha yerga turizm qilib odamlar? Yo'q, boryaptgani yo'q. O'zimizga kelyapti. Bizni rivojlantirish kerak turizmni. Nimaga Amerika misol uchun o'sha aniqa green kartasini qilib qo'ygan? Nimaga boshqa chet davlatlarga borishimiz? Biz o'zbek xalqini mehnatga, muhojirlik qilib o'sha yerga mehnat qilishga nima uchun chet elga bormayapti? O'sha boshqa joylarga bora olmayapti, faqat shu SNG davlatlarga chiqyapti. Birinchidan men yana o'tgan safar ham gapirgandim. O'sha soliqlarni, davlat soliqlarini, daromad soliqlarini fuqarolar o'sha yerga to'laydi-da. 13% to'laydi. Uni ustiga yana patent qilib qo'ygan. Patent ham o'zini asl olganda o'sha soliqqa to'g'ri keladi, 30%mi boshqaga to'g'ri keladi. Nima uchun? Mana endi boshqa davlatlarda unday emas-ku. Biz hozir agar to'liq ulardan uzilishni qila olmaydigan bo'lsak, bizni boshqa davlat baribir tan olmaydi. Bizning ishchilarimiz nima deydi? Agar men o'tgan safar ham gapirdim. 2 oygina ish tashlash qilib Rossiyadan barcha o'zbeklar, o'zbek o'sha ishlayotganlar, mehnat qilayotgan vatandoshlarimiz agar O'zbekistonga qaytib keladigan bo'lsa, ular o'zi tan narxini ham oshiradi, o'sha cheklovlarni boshqalarni ko'pini olib tashlashligini men o'tgan safar ham gapirganman. Chunki bizda pandemiya buni isbotlab qo'ydi. Mana hozir nima uchun o'sha holatlar qilinmayapti? Koreyaga cheklov qilib qo'ydi, misol uchun. Boshqa davlatlarga bizning fuqarolarimiz ishlashini cheklov qilib qo'ydi. Lekin
yürüse bolardı o şey cahilede hem 5000 dolardan maaş alıp yürüse bolardı. Ben o şey avvalga kaytamam. Ben o şey armiyaga böyle yürgen paytlarımız o şey eser davlatlarına kaytadık on bulsak o şey müstakillikimizde avvaldaki halatı. Bütün karaman o şey armiyaga gitti degen de kayrı ketardı, stroybat ketardı. Stroybat ama bize açtığında o şey çeteldeki o şey resiye davlette bulardı. Boşka davlette kakbalı o şeyini mesela için Germanya boşkaya borsanız yerde sizi stroybat keşilatmesi de. Mana o'zbeklarning o'shandan bilib olsa bo'ladi. Stroybatlar qilingan armiyaga bo'rtir faqat qurilish qilgan armiyani xizmati emas. Ha hozir ham shu narsani yana davomiyligi bo'lyapti. Endi armiya emas, odamlar o'zi armiya bo'lib boryapti. Misolchi 15 tasi 20 tasi bir bo'ladi, Rossiyada bitta ish qiladi. O'sha eng kam oylik ish haqqi misolchi o'sha yerda 30 ming rubl hisoblaydigan bo'lsak, 500 dollar bo'ladimi? 500 dollar, bo'ring ana 400 dollar, 1000 dollar ham oylik o'zi ozdi u yoqlarda ishlashga. Bu qilyapgan mehnatgan muhojirlarimizni. Mana o'sha tomonlarini o'ylab, fikrlab harakat qilish kerakmikin deyman. Mana Qirg'iziston rivojlanib ketdimi? Qozog'iston rivojlanib ketdimi? Ular mana intilyapti, O'zbekiston bilan ishlab, O'zbekistonni rivojlanganligini ko'rib turib, shulardan bir iqtibos olishlarini, O'zbekiston kabi ishlashni ular ham havas qilyapti. Ha nima uchun biz hozir yana o'sha xalqimizni yana qullikda o'sha yerda davom ettirishini xohlashimiz kerak? Nima uchun biz yana SNG davlatiga qaytishimiz kerak, SNG bo'lishimiz kerak? Nima uchun o'zimizni bir narsada anu amaldorlar, o'shani liberal demokratik partiyasini raisi sizga aytaman bitta gapimni-da. Bu o'zimizni qonunchisi konstitutsiyani bir o'qib ko'ring. O'sha yerda yozib qo'yilgan. Davlatni o'sha yer osti, O'zbekiston yer osti, yer usti boyliklari barchasi xalqiniki deyilganda. Mana hozir necha marta taklif berildi. Gaz o'zimizga yetarli bo'lmasligini, gazni ham hammasi o'sha chet elga sotilayotgan shartnomani o'zgartiringlar, hech yo'q. 30 qismini, 30%ini qaytarishni o'zimiz tasarruf etish o'zgarish kerak-ku bu. Necha yil bo'ldi, misol uchun gapirilyapti, o'zbeklar qanchis-qanchis gapirilyapti. Qiynalib ketyapti xalq. Nima uchun zaharlanib ko'mir yeyish kerak? U ko'mir sotishimiz kerak biz chet elga. Biz o'zimizda gazimiz turib. Nima uchun bog'larimizni kesib o'tin qilishimiz kerak? Ertaga u yana kelgan hosil beradigan daraxtlarimizni kesib turib o'tin qilyapmiz. Nima uchun biz o'zimizda gaz turib atrof muhitimizni, tabiatimizni, ekologiya bunga e'tibor berish kerak? Nima uchun o'zimizni zaharlayapmiz? Mana shu narsalarga bir e'tibor berilsa, bu hali men chuqurroq bir qanaydir bir chiqish qilaman shekilli deb turibman-da, men bo'lmapti bu holatda biz o'zbekni O'zbekistonni bu qul qilishimiz umuman bo'lmaydi. O'zimizda ishchi o'rinlarni yaratadi. Bular atayin sun'iy ishsizlikni ham keltiryapti. Davlat bo'lgandan keyin mana qancha-qancha qurilishlar bo'lyapti. Oylik maoshini ozgina ko'tarib, o'sha quruvchilarni Rossiyaga jo'natib, o'sha yerda qora mehnat qildirmasdan o'zimizda O'zbekistonda qildiringlar, qurilishlarimiz tezroq jadallashtirib qilaylik. Bari o'sha pullar qayergadir nimadir bo'lib atkat bo'ladi. Boshqa bo'ladi. Ishchi haqini bizda juda arzon qilinadi. Xalqqa ishlayaptimi, mehnatiga yarasha pulni berish kerak-da. O'zimizda o'sha fabrika zavodlarni qilaylik. Mana qurilishlar jaddal ketyapti. O'zlashmagan yerlarni o'zlashtirib qurilish qilinyapti. O'sha qurilishlar ham shuning uchun cho'zilyapti. Nimaning hisobiga? Nima uchun bizga O'zbekistonga chet eldan kelib, ular loyihasini qilib ular keyin bizni xalqimizga o'sha qurilish joylarini sotish kerak. Nima uchun? O'zimiz qila olamiz-ku. Bizni o'zimiz o'sha mehnat qiladigan, haqiqiy muhojir, toza mehnat qiladigan ustalar, ustozodalar hammasi yuribdi o'sha Rossiyada. O'sha yerda mehnat qilyapti. Ularning infratuzilmasini, ularning davlatini rivojlantirish uchun hissasini qo'shyapti, lekin bechoralar o'sha qariydi, hamma ham qariydi. Hamma ham qaraydi, O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin qani unga pensiyani siz O'zbekistondan qancha berasiz? Agar o'sha solug'ini, boshqasini hammasini mana shu yerga to'laydigan bo'lsa, Rossiyada qoldirilmaydigan bo'lsa, u shartnomani ham qayta ko'rib chiqinglar 94-yildagini. Men qaytarib aytayapman. O'zbek xalqi ham bir o'ziga yarasha endi to'g'ri o'qishlarni mana bu yerda oliy o'quv yurtlariga kirishlarini men taklifini bir berdim necha marta. O'qishga ishtiyoqi bormi? Kirsin. O'qisin. Agar birinchi kurs, ikkinchi kurs o'zlashtira olmasa, keyin uni chetlatingda haqiqiy oddiy ishchiga aylantirib qo'ying.
iqtidori bor bo'lsa ham buni hammasini qimmat pul qilib hamma yo'q o'qish yana hamma yo'q pul qilib tashlagansizlar. Qanaqa qilib ta'lim olsin? Bu yerda aniq ko'rinib turibdi. O'zbekiston mustaqilligini ko'ra olmaydigan ichimizda g'arazli niyatli o'sha urus qullar bor. Biz mustaqillik bo'ldikmi? Mustaqilligimizga yarasha harakat qilishimiz kerak. Mustaqil bo'lganda O'zbekiston mustaqil bo'ldi, O'zbekiston xalqi mustaqil bo'ldi. Qachongacha qullikda yuradi? Qachongacha sarson bo'ladi chet davlatlarda? U ota ona Rossiyada yursa, bolasi bu yerda kim tarbiya beradi? Qanaqa jamiyatni biz tuzamiz? Juda katta sonli aholimiz, xalqimiz o'sha aynan Rossiyada yuribdi. Agar Rossiya bilan bunday holatlarni qilinmasdan ularga ish tashlashlarini qilib turib boshqa qilinadigan bo'lsa, boshqa davlatlar chet elda 5000 dollar, 4000 dollardan ishlatadi biz ishchilarimizni. Nimaga qul bo'lib o'sha yerda 400 dollar, 500 dollarga qandaydir bir xunuk vagonlarda yashagan holatda mehnat qilish kerak. Men buni o'sha liberal demokratik partiyasi, o'sha hukmron partiyaga aytayapman. Sal unda ozgina millat O'zbekiston xalqini bir holatini ham o'ylaylar. Hamma joyda o'yin kulgi, raqslar bilan emas. Hayotda o'sha mehnat bilan quriladi. O'zimizda O'zbekistonda qilinishini ko'rib chiqish kerak buni. Men gaplarim ko'p edi, endi siz ortiqcha vaqtingiz olishni xohlamayman. Hozir shunda ham anchagina o'sha gaplarni gapirib qo'ydim. Siz bilan Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhom Jalolimjon Qosimov bo'ldi. Salomat bo'ling azizlar. Rahmat.